azmi qarori qattiq edi. Erkak ish qilardi biz tilda aytganda. Ushadimi? Uzaradi. Yarmiga borganda qo'yib yormas edi. Mana 3 ta narsani aytdik. 1% ilhom bo'ladi Alloh tomonidan. 99% nima ekan? Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Qayta-qayta aytyapmiz, ularni mana shu yuksaklikka olib chiqqan sabablar, sirlar va omillar haqida suhbat qilamiz. Va mana shu sirlarni o'rganishga harakat qilamiz. Bugungi suhbatimiz Abdulloh ibn Muborak, tobiinlarning eng ulug'laridan. Ummatning kibor olimlaridan, shaxsiyatida ulkan tavozun bor bo'lgan ulug' inson. U kishining zamonidagi ko'pchilik ahli ilmlar, olimlar Ibn Muborakga o'xshash harakat qildi, lekin bu narsaga qodir bo'lishmadi. U kishining zamonidagi manaman degan boy badavlat kishilar Abdulloh ibn Muborakdek saxovat ko'rsatadi ishdi, lekin uddasidan chiqisha olmadi. U kishi Abdulloh ibn Muborak İbn Mübarek sahavatlı insan idi. Ondan avval alim, faqih, muhaddis, mücahid, alim insan bo'lgan idi. Abdulloh ibn Mübarek'in zamondoshlari u kishini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalariga o'xshatishar edi. Yani shu darajada edi. Ha, aytishadiki Abdulloh ibn Mübarek Rasulullohning sahobalariga ularni qilgan amallarda tenglashib qoldi. Amalları da sahabalarda tenginleşip kaldı. Lekin sahabalar bari bozup geçişti. Ne mi bilen? Rasulullah kâhım sohbet bugenliği bilen, uzat bilen birge cihatlarge çıkkanliği bilen. Bana indi ümmetimizin biraderler, büyük şeyhlerden, genial ustazlardan bugen, Abdulloh ibn Muborak bilen biraderler, bir müddet birge bulamız. O kişinin fazilet hakkı da dersimiz bitti olsa az bu kaladı. U kishi haqida aytilgan narada. U muhaddis imom. Hadis ilmida Amirul Mu'minin edi. 700 mingdan ziyod hadisni yod bilar edi. Albatta endi bu 700 mingning ichida zaifi bor, sahihi bor, lekin shularda hammasini hisoblaganda 700 ming deyilyapti. 700 ming. Aytishga, aytib qo'yishga juda ham oson, qulay. U kishi haqida aytilgan narada Ibn Muborak Shayxul Islom, zohid, obid va mujohid faqih edi. U kishining nasabi oddiy edi. Podshohlar zurriyotidan emas edi. Qavmining sayyidlari, amirlari, ulug' insonlarning zurriyoti emas edi. Oddiy odam edi. Otasi mavlolardan edi. Alloh taolo aytgan, astagfirullah, inna akromakum indallohi atqokum. Sizlarni Allohning huzurida hurmati balatrog'ingiz, taqvodorrog'ingiz. Kim Allah'tan köprak korkuyken bosa, şu adam milleti, ilmi, rengi, pulu, kanakadaki muhimmez. Şu adam Allah'a yakarab olur adı. Peygamberimiz etkenler o. Arabiyini acemiden afzalligi fakat takva bulan boladı. Kaysanısı köprak takva kılı yaptı. Şu ulu bulur adı İslam'da. Kalın, Mevlalardan bugün Abdulloh ibn Muborak, yani Muborak'ın oğlu Abdulloh, özünün zamanısındaki en peşkadam adam geleni yaptı. O kişinin atası Muborak İslam yerlerine gelip imanına kabul kıldı. Torak iden üşlep Allah'ın velileri Katar'a koşulundu. Abdulloh ibn Muborak. O kişinin atası Muborak. Karavul boyan. Soruyorlar da mensabı işin mi? Karavul boyan. Bu kişi İran'ın şimali şarkıdaki Xurasan'dan kegen Xurasonga kelgan, shu yerda iymonni qabul qilganda katta bir bog'ni qorovuli bo'lgan. Olma, anor, limon degandek, shu mevali bog'ni qorovuli bo'lgan. Bog'bon ham emas, qorovul. Ertaga kech bog'ida doim Allohning zikri bilan pokiza inson bo'lgan. Maoshini olardida 3dan birini darrov ihson qilib tarqatar edi, qolgan qismini oilasiga sarf qilar edi. Kunlarning birida mana endi Abdulloh ibn Muborakning otasi haqida ozgina gapirib o'tishimiz kerak. Chunki ota qanchalar taqvoli bo'lsa, qanchalar Allohga yaqin bo'lsa, zurriyotlarini ham ulug' inson bo'lishlikka
imkoniyati kattaroq bo'ladi. Bog'ni egasi keldi, o'zini bir do'sti bilan bog'ga muborakka borib, anorni yaxshilab olib keldi. Borib olib keldi, yorishuvdi, nordonroq, taxirroq. Boshqasini olib keldi. Boshqasini olib keldi. Yana taxir chiqdi. Shunda bog'ni egasi achchiq qilib, "Ey, sen anorni nordoni bilan shirinning farqiga bormaysanmi, bilmaysanmi?" dedi. "Yo'q, bilmayman," dedi. "Ha, meni bog'imda faloncha yildan beri ishlaysan, nahotki bilmaysan," dedi. "Sizni bog'ingizda faloncha yildan beri ishlagan bo'lsam, bir marta totib ko'rgan emasman," dedi. "Siz bunga ruxsatdan bermagansiz, men so'ramaganman ham," dedi. Birodarlar, bu qanaqa taqvo bo'ldi? Bu qanaqa aqida bo'ldi? İsmiga loyiq, muborak aqida, muborak taqvo, muborak ibodat. Mana shu muborak taqvo Abdulloh ibn Muborakni dunyoga kelishiga sabab bo'ldi. Abdulloh ibn Muborakni mana shunday bir holatga kelishiga sabablardan bittasi u kishining taqvodor otasi. Ibn Muborakni otasi mana shunday inson edi. Abdulloh ibn Muborak aytganimizdek arab emas edi. U kishi shakli Eronning shimolidagi xalqlarga o'xshab ketar edi. Arab tilini mukammal o'rgangan, fasohatli inson edi. Arabiy she'rining bilimdonlari va o'zi ham shoir, ham adib inson edi. Mana bu kishi Rasulullohning hadislarini o'rganishlikka kirishdi, 100 minglagan hadislarni yodlab ola boshladi. Mana aytib o'tdik, avvalgi darslarimizda Alloh taolo har bitta insonga qandaydir iqtidorni beradi. Qobiliyat, talant. Bu talanti kimdir o'zida kashf qilib ko'radi buni va bundan foyda oladi yoki kimdir bu talanti o'zida kashf qilmaydi, shunday qolib ketadi. Bu kishiga Alloh taolo mana shunday bir iqtidorni berdiki, yodlash qobiliyati kuchligida va azmi qarori qattiq edi. Erkakcha ish qilardi biz tilda aytganda. Ushadimi? Uzaradi. Yarmiga borganda qo'yib yubormasdi. Mana 3 ta narsani aytdik. Otasi taqvoli bo'lgan, Alloh taolo yodlashlik iqtidorini bergan va shu kishi yana o'zining ustida qattiq ishlagan, azmi qarori bo'lgan. Ha? Rejim boshlaymiz bolalar, ozish uchun. 2 kun, 3 kun, 4 kun keyin tashavoramiz. Sport bilan shug'ullangani chiqamiz 3-4 kun. 3-4 kun chiqamiz, keyin nima qilamiz? Mana shu bizda azmi qarori yo'qligi. Qaraylarda g'ayri dinlar, kofirlar bir dunyo ishida bir katta maqsadni oldiga qo'yadi. Musulmon emas bu, kofir bu, mushrik bu, aroq ichadi, zino qiladi. Ammo shu maqsadiga yetkazadigan ishni mahkam ushlab qiladi. Shularga ham Alloh taolo natijani beryapti. Ha, biz musulmonmiz-u, iymonimiz bor, halolmiz, ibodatdamiz, duodamiz. Sababini qilayotganda oxirigacha borib ko'raylik, nima bo'lar ekan. Mana qarang, otasi ulug' inson bo'ldi, taqvoli. Alloh taolo qobiliyat berdi va nima qildi? Azmi qaror bilan nafsini mahkam tutdi. Bizda ham yuksalishni orzu qiladigan yoshlarimiz yo'q emas. Bor. O'sha iqtidori bor, talanti bor, yodlash qobiliyati zo'r bo'lgan yoshlarimiz bor. Lekin bularda ko'proq nima topilmay qoladi? Ana shu azmi qaror bo'lmay qoladi. O'sha ko'zlagan narsasiga olib boradigan mehnatga, mashaqqatga sabr qilmaydi. Yarim yo'lda burib yuboradi. Chunki jonini qiynashni xohlamaydi. O'shuncha aytdik, yoshligidan otasi yo'q bo'lib yetim o'sgan bolalar majburda erkak bo'lishga ettaroq. Ular burib yuborishning iloji yo'q, onasi och qolib turibdi, ukalari och qolib turibdi, ishlash kerak. Kalta yeydimi, sovuqmi, oyligini yarmini bermaydimi, ishlashga majbur u. Ibn Muborak o'zining shaxsiyatida ulug' bir sifatlarni, fazilatlarni jamladi. Uning zamonidagi ayrim kishilar aytadi, agar menga Rasulullohning sahobalariga o'xshaydigan birorta odamni ko'rsatgan zamoningda deb aytsa, men Abdulloh ibn Muborakni ko'rsatgan bo'lardim deydi. Sahobalarga tenglanyapti bu kishi. Ibn Muborakning shogirdlari o'tirib qolsa, kelinglar ustozimiz haqida gapiramiz deyishardi va fazilatlarini sanab ketishardi. Aytishardiki, tunlarni qoyim qilardi, kunduzlari roza tutar edi, sadaqalari ko'p edi, bir yili haj qilar edi, bir yili jihodga chiqar edi. Allohga da'vat qilar edi, ma'ruf amri ma'ruf nahiy munkarni ado qilar edi. Endi bunga bir necha tillarni bilishini qo'shib qo'ying. Bunga shoir adibligini qo'shib qo'ying. Bunga faqih va muhaddisligini qo'shib qo'ying. Bu kishi ham jismonan zo'r odam bo'lgan ekan. Ko'zingizlarni oldiga keltiryapsizlarmi? Sufyon as-Savri bilan bir majlisda o'tirdi. Ular bilan bir to'p ahli ilmlar bor. Ibn Muborak ham bor. Ibn Muborak turdi, chiqib ketdi.
Şunda majlisda oturgan olimlardan bittasi aytdi ki bu kişi mashriq ahlinin olimi dedi. Desa Sufyon as-Savri qarab achchig'i keldi da, "Ey, nima deyapsiz?" dedi. "Bu kişi ham mag'rib ahlini, ham mashriq ahlini olimi" dedi. Kimlar baho beryapti? Sufyon as-Savridagi olim kishilar. Nima? Abdulloh ibn Muborak mana shu maqom, mana shu martaba, mana shu darajani meros qilib oldimi birodar? Yo'q. Alloh bergan iqtidorini qattiq mehnatga, jiddiy jahdga bog'ladi, natijaga erishdi. Shu maqsadiga yetishlik, bir cho'qqiga yetishlik haqidagi leksiyalarni o'qisanglar, shunda bir ajib gap kelyapti. 1% Alloh tomonidan ilhom bo'ladi, 99% mehnat bo'ladi. Shunda muvaffaqiyatga erishiladi debdi. 1% ilhom bo'ladi Alloh tomonidan, 99% nima ekan? Demek bu kişi bunca narsani meros qilib olgani yok. O'zini iqtidori, qattiq irodasi, mehnatga sabrliligi bilan mana shunday bir martaba maqomga erishdi. Abdulloh ibn Muborak 118 hijriy yilda dunyoga keldi. Juda ko'p sahobalarga u kishi ham suhbat bo'ldi. Ana shu davrlarda dinimizga ta'na qilish uchun, dinimizga tosh otishlik uchun har xil xurujlar bo'lib turardi. Shulardan yolg'on hadislarni to'qib Muhammad Aleyhisselam'ın hadisi deb turib taqdim qilmoqchi bo'lishardi. Xalifani oldiga bir kişi "Men sizlarga payg'ambarlarga 4000 ta hadisini to'pladim" deb 4000 ta hadisni ta'lif qilib keldi. Xalifa uni "Men seni qatl qilaman" dedi. "Qatl qilasanmi, qatl qilmaysanmi, baribir men sizlarga payg'ambarlarga hadislaridan 4000tasini yozib keldim" dedi. Endi tekshirishlik kerak. Xalifa Abdulloh ibn Muborakni chaqirdi va bir imom keldi bilan 3 kun o'tirib mana shu 4000 ta hadisni tekshirib chiqishdi. Ve hammasi yolg'on atiz ekanligini aniqlab berdi. Mana birodarlar qaysi darajada bu kishilarning ilmi bo'lgan. Abdulloh ibn Muborak Eronning shimoli sharqida Xuroson yerlarida yashardi. Agar hajga yoki jihodga chiqmoqchi bo'lsa, xalqi shunaqa hurmat qilardi bu ustozini. Erkak yoki ayol, katta yoki kichik kuzatgani chiqardi. Bir yil jihodga chiqardi, bir yil haj qilgani borardi. Abdulloh ibn Muborak odamlarning qalbini faqatgina ilm bilan kasb qilmagan edi. Juda boy badavlat odam edi, xayriy ihsonlar bilan kasb qilgan edi. Tushuninglar akalar. Alloh taolo bir bandani kambag'al qilib sinadi, sinadi. Bir bandani boy qilib sinadi, sinadi. Boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Abdulloh ibn Muborak u kishini ihsoni doimiy suratda Xuroson ko'chalarini aylanib turardi. Faqir miskinlarga yetib turar edi, u kishining ulkan tijorati bor edi. Asr namozini o'qib bo'lganidan keyin uyiga kirib ketardi-da, xonasini berkitib, hech kimni kirgizmasdan Qur'on tilovatini qilar edi. U tugagandan keyin hadis yozar edi. Mana shunday bir yolg'iz o'tirishligi ko'payib ketganida shogirdlari so'rashdi. Yolg'iz o'tirib zerikmaysizmi? Yolg'iz o'tirib vahshatni his qilmaysizmi? Deganida aytar ediki, qanday qilib yolg'izlikni his qilay? Axir men bilan Rasululloh va o'zining sahobalar birga-ku deb javob berar edi. Buni birodarlar kitob o'qigan odam biladi huzur halovatini. Xalifa Harun ar-Rashid bu Abbosiylarning eng qudratli xalifalardan, dunyodagi o'sha zamondagi eng kuchli podsholardan bo'lgan. Shu darajadagi qudrati osmonda suzib ketayotgan bulutga gapirar edi. "Ey bulut" derdi. "Qayerga borib ichingdagi narsani yog'dirsang, yog'diraver. Baribir o'sha narsani foydasi meni xazinamga kelib tushadi" derdi. Shunaqa katta yer egasi bo'lgan. Shu xalifa Harun ar-Rashid Ruqqoga kelganida Abdulloh ibn Muborak ham o'zining shogirdlari bilan keladi. İkalasini shaharga kirishi bir vaqtga to'g'ri kelib qoladi. Biri u yoqdan, biri bu yoqdan. Xalifa kelyaptikan deb turib, Ruqqo ahli tayyorgarlik ko'rdi. Bir payt Abdulloh ibn Muborak Xurosondan shogirdlari bilan kelyaptigan degan xabarni ham eshitib qoldi xalq. Xalqni juda katta qismi xalifani qo'yib Ibn Muborakni istiqboliga chiqdi. Xalifani kutadiganlarda sana ozginagina. Sababini so'rashuvdi, ha, bir odamni kutgani ketibdi xalq. Xalifani ayollardan biri so'radi. "Kim ekan u?" dedi. Abdulloh ibn Muborak deb javob berishdi. Shunda bu ayol aytdiki, "Vallohi mana shu haqiqiy mulk, mana shu haqiqiy saltanat" dedi. Bu mulk Abdulloh ibn Muborak qo'lidagi mulk saltanat. Bu qilich bilan, qamchi bilan odamlarni bo'yin sindiradigan mulk emas edi.
ilim bilen, takva bilen, muhabbet bilen insanlarda kalbini boyunduradığı mülk saltanatı dedi. Abdullah ibn Mübarek ülken ilim ve güzel hulk egesiydi. Yani o kişi cüdeyem sahavatlı insanıydı. Braderler, Allah'a kasam, Allah'ın yolu da halis verilgen sadaka, şu sadaka egesini malını kemitip koymaydı. Kaytar hemen, halis verilgen sadaka Allah'ın yolu da kılıngen infak, pul izi kemitip koymaydı. Eğer bu kişi, bana ayettik, bir yıl hac kılardı, bir yıl cihat kılardı. Hacge varmakçı olsa, Xorasan ahli özünü ustozi bilan borishida xolab, biz ham siz bilan birga borsak deb ruxsat so'rashar edi. Ruxsat berar edi, shart qo'yar edi. Pul idorasini men boshqaraman. Shuning uchun pulingizni hammasini menga olib kelib beringlar. Hamma olib kelib pulini beradi. Kimda 100 dinor, kimda 200 dinor. Pullarni oladida, xaltasining ustiga egasining atini yozib qo'yadi. Hammasini bitta xaltaga jamlab turib, uyidagi bir xonaga tashab qo'yadi. Endi birga ketayotganlar, hojilar biz özümüzü pulumuzdan ketiyapız da hatırcam sarparacatı oylamay, az avukatı oylamay, beymaral varıp gelişerdi. Yolda kanaka ıkım çıkımı olsa Abdullah ibn Mübarek tolap getirdi. Yani yolda üyümge hadiye almak için dese aitken hadiyesini haber aradı. Hac tügep, üyüge haytip yegenden keyin, kette valimanı kılıp, Xorasan aklını çakırardı, ular da arası da böyle gibi birlik yegen hacıların var. Valime tügedi, hacılar da ap kaptırıp, haliga pullarni qaytarib berardi. Ibn Muborak biz o'zimizni pulimiz bilan haj qilgani boruvdik-ku, bizning pulimiz tugamadimi desa, axir sizlar eshitmaganmisizlar? Allohning uyini ziyorat qilgan hojini pullariga Alloh taolo baraka berishini. Alloh pulingizga baraka berdi deb pullarni qaytarib berardi. Abdulloh ibn Muborak o'zi bilan 10 odam boradimi, 100 odam boradimi? Hammasini qim chiqimini zimmasiga olar ekan va hech qachon kambag'al bo'lib qolmagan ekan. Demek halis Allah için bir gene kendi kişi. Koluda devlete barakeler bir mülahaza koyuyla. Biz sıladı yakış göremiz. Biz sıladı yakış göremiz. Allah için. Mumun sılar, halal topu yapsınlar, zekat sadaka bir yapsınlar. Allah Teala kebidir puldu yoğul gibi lan sınasa sıladı pul iladı köprü gibi lan sınayı yaptı. Sıladı şefkatimiz barlı giden sıladı yakış görgenlikimizden kıpkaliler ahiretiler gedebeyti yapız. Demek İbn-i Mübarek bana şunu diye sahavat yayası boyun. Aytdik, Abdullah ibn Mübarek zamanasındaki cüdeyen bir badavlat boy insanlardan idi. Cüdeyen katta ticareti var idi. Bana şu katta ticaret bilen şugullan geldiğini ayrım oğlumlar malamat kılışken eken. Oğlum adam, fakih adam, ticaret kılıp ne kılasız degeni de etken eken. Vallahi eğer sizler bu mayanilerde ilimli adamlar. Men ticaret bilen şugullanmagan bolar adam. İkide maksadım var hayatta. Bittesi ilim toplaş, ikincisi topgan pulumu ahli ilimlerge sarflaş. Bu davrda halifeler, amirler, saudagerler ahli ilimlerde kollab kuvvetlegen. Ahli ilimler, bana şu muhaddisler, fakihler trişli gamını kımagen. Üçüncü ilimde ular önü büsken. Abdullah ibn Mübarek bitti mi soraytamız? Sofyan-ı Savri'nin özüge bir yılda 10 bin dirham pulunu hediye kılıp bir varardı. 10 bin dirham pul. İlime bilen şugullansın. Abdullah ibn Mübarek hacge çıkan bir safarıda Kufa'ya tohtadı. O kişinin kervanı huttu padişahlarının kervanı yokuş aradı. O kişi özü bilen avukat apket aradı yolga. Qo'g'irilgan, pishirilgan tovuqlarni o'zidan 12 ta tuyaga yukib oladigancasini olar edi. Undan tashqari boshqa taomlar, ya'ni o'zini hamrohlarini falludaj degan taom bilan ham ikrom qilar edi. Ko'p ro'zador bo'lar edi. Iftor qilganda o'zi ovqatlarni ko'tarib tarqatib berardi odamlarga. Ana shu safarlarning birida Abdulloh ibn Muborak o'zini hamrohlari bilan Kufaga yetib keldi va Kufa ahliga ocharchilik yetganini ko'rdi. Qarasa bir qiz, kichkinagina qizcha axlat xonani tutib yuribdi. Kuzatib turdi, ana shu joydan bir o'lik qarg'ani jussasini topdi-da ko'tarib olib ketdi. O'zini g'ulomiga borib qarachi, nimaga olib ketdi ekan. Hali g'ulomi bordi, uyiga so'rasa, 3 kundan beri hech narsa yeganimiz yo'q, qornimiz och. Yo'lovchilar berib ketgan narsani yemiz, yo'q bo'lsa yo'q. Shunda Abdulloh ibn Muborak bu narsani eshitib turib, yuzini to'sib yig'ladi. Allah yerdan beruvchi. Biz tovuqni, falludajni yeb turganimizda bular o'lik qarg'ani yedimi?
Keyin o'zi bilan ketayotgan hamrohlariga ortinglarga qaytinglar. Bir yil haj yo'q ekan biz uchun. Molilarda hammasini, taomilarda hammasini Kufa ahliga bo'lib beringlar dedi. Karvon kishilar o'zlari bilan olib ketayotgan hamma taomni shunday qilib Kufa ahliga bo'lib berdi. Shunday qilib haj qilmasdan orqaga qaytishdi. Albatta endi bu Abdulloh ibn Muborak ko'p marta haj qilgan ana shu tatovvu hajlardan biri bo'lishi kerak. Musulmon kishi o'zini zimmasida birinchi marta borayotgan haji farzi ayin bo'ladi, undan keyingilari tatovvu bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak mana shu safardan qaytib uyiga bordida uxlayotganida tush ko'rdi. Tushida nido qiluvchi hajjum mabrur, sa'yum mashkur, zambul mag'fur deb unga duo qilayotgan edi. Ya'ni amalingiz qabul bo'ldi degan ma'no boradi. Albatta, bu holat Abdulloh ibn Muborakni dinni maqsadini qanchalar yaxshi teran tushunganligini siz bilan bizga ko'rsatib turibdi. Hozirda ham shunaqa odamlar bor. Qo'shnisi tirishligini zo'rg'a o'tkazadi, biladi. Ehtimol aka-ukalari uysiz ijarama ijara ko'chib yurgan bo'ladi. Shunaqa bo'lib turib, 7-chi marta hajga borishim, 9-chi marta hajga borishim deb maqtanganini ko'rasan. Birodar, senga bir marta borishlik farz. Undan keyingisi tatovu, sen uchun nafil savob bo'ladi. Endi seni qo'lingdagi shunaqa katta dunyoing bor ekan, akang, ukang uyini bitkizolmay turgan paytda yordam berishligi ma'qulroq bo'ladi. Biz birinchi marta boriladigan farz bo'lgan hajlar aytmayapmiz, e'tibor beringlar shu narsaga. Qo'lingizdagi dunyo atrofingizdagi odamlarga siz uni sarflashing uchun berildi. Abdulloh ibn Muborak bu kishini hayotini kuzatadigan bo'lsak, nimalarga guvoh bo'lamiz? U kishi birinchidan bitta yo'nalishga qattiq e'tibor bergan. Fiqhga, ilmga. Mana shu narsaga bor fikrini burgan, lekin hayotni boshqa sohalarini ham beparvo tashlab qo'ygan emas. Axloq, muomala, tijorat, xayr-ihson, jamiyatda ichida yashash, odamlarga foyda keltirish. Payg'ambarimizdan sollallohu alayhi vasallam so'rashgan, "Man afzalun nas?" Odamlarda eng afzali kim deb so'ralganida Anfa'uhum linnas deb javob berganlar Rasululloh. Odamlarga foydaliroq bo'lgan kishi. Ya'ni xudbin bo'lmagan, jamiyatga foyda keltira oladigan odam eng yaxshi inson bo'ladi musulmonlarning ichida. Demak, siz bilan biz ham o'zimiz uchun bir sohani tanlaymiz. Tijoratmidi, hunarmidi, ilmmidi? Shu sohada peshqadam bo'lishlikka, ilg'or bo'lishlikka harakat qilamiz. Lekin boshqa sohalarni nima qilmaymiz? Tashlab qo'ymaymiz. Abdulloh ibn Muborak badavlat nasl-nasabli oilada tug'ilmagan edi. Ammo u kishining otasi o'ta taqvoli inson edi. Mana shu narsani Ibn Muborakning shaxsiyatiga ta'sir qattiq bo'ldi. Mana Abdulloh ibn Muborakka Alloh taolo g'ayrioddiy yodlab qolishlik qobiliyatini iqtidorini bergan edi. Endi mana shunga qo'shib u kishi irodasi mustahkam bo'ldi, qattiq mehnat qildi, siz bilan biz mana ko'rib turgan holatga yetib keldi. U kishini zamonasidagi ulamolardan biri aytadi, ko'zim mana shu to'rt kishidek boshqa bir kishilarni ko'rmagan. Savridek hadis yodlagan kishini ko'rmadim. Shu'badan ko'ra dunyodan behojat kishini ko'rmadim. Molikdan ko'ra aqlliroq kishini ko'rmadim. Abdulloh ibn Muborakdan ko'ra ummatga nasihat go'yrog'ini ko'rmadim. Bu kishi ummati Muhammadiyaga o'ta bir shafqatli nasihat go'yadi. Ummatini juda ham yaxshi ko'rar edi. U kishidan rivoyat qilinadi, aytardi ekanki, qani edi Alloh meni ummati Muhammadiyaga fido qilsa. Sufyon as-Savri aytadi, Sufyon as-Savri mana bu siz bilan biz bilgan, yaxshi ko'rgan to'ralar mazhab boshilar bilan ilm darajasi teng bo'lgan kishi edi. Sufyon as-Savri aytadi, umrimning hammasi Abdulloh ibn Muborakning umrini bir yiliga o'xshashini istardim. Ibn Muborakning 3 kun uchalik bo'lishiga ham qodir bo'lmayman dedi. Qaraylar kimlar qanaqa baho beryapti. Zamondoshlari Abdulloh ibn Muborakni sahobalarga tenglashtirishar edi. Ammo sahobalar albatta Rasulullohga ham suhbat bo'lishgan, u zot bilan birga jihodlar qilishgan, shuning uchun Abdulloh ibn Muborakdan ustun bo'laveradi. Sahobalar Muhammad alayhisalomga hamroh bo'lishi uchun tanlangan bandalar. Keyingi davrdagilar har qancha ilmda, taqvoda, xayr-ihsonda ulug' bo'lmasin, sahobalarning martabasiga hargiz yeta olmaydi. U kishi o'zini nafsi bilan qattiq kurashardi. Kun bo'yi o'tirib, taotdan boshqa so'zni gapirmasdi.
Albatta bu ham himmatni oliyligidan, irodani mustahkamligidan edi. İbdo. Al-mubdi degani bizning tilda aytganda peshqadamlari, ilg'orlari, yetuk insonlari, yangi narsani olib chiqqan kishilar, liderlar. İlhom 1% bo'ladi Alloh tomonidan berilgan. Ulug'likni 100% ga bo'lsak, 1% Alloh tomonidan ilhom bo'ladi, qolgan 99% bandadan bo'lgan harakatdan bo'ladi. Endi bu ummatning ichida bir ulug' inson bo'laman degan, qalbida bir oliy himmati bor bo'lgan yigitlar, yoshlarimizga aytyapmiz bu narsani. Mehnat qilish kerak, gap qisqasi. Mehnat qilish kerak. Abdulloh ibn Muborak o'zini so'zlarini terib, tekshirib gapirar edi. Shuning uchun shogirdlarga ham aytardiki, albatta sizlarni so'zlaringizni yozib turadigan farishtalar bor. Ya'ni o'ylab gapiringlar dedi. Ulamolardan biri aytadi, Abdulloh ibn Muborakni ishiga nazar soldim. Sahobalar kiromlarning ishiga nazar soldim. Qarasam, sahobalarni Abdulloh ibn Muborakdan oshchi ishi bo'lmagan ekan. Amalda bir xil bo'lib qolgan ekan. Faqat hozir aytib o'tdik, sahobalar Rasulullohga ham suhbat bo'lishgan. Shuning uchun Abdulloh ibn Muborakdan baribir ular ustun bo'laveradi. U kishining o'zining ilmida, sahovatida, taqvosida sahobalar darajasiga yetib qolgan edi. Suvayd ibn Said aytadi, Abdulloh ibn Muborakni Makkada ko'rdim. Tavofni tugatdi-da, Zamzam oldiga kelib suvni oldi. Odamlar qarab turishibdi. Suvni qo'liga olib turib, qiblaga yuzlanib dedi. Parvardigoro, falonchi falonchidan, u esa falonchidan, u esa falonchidan, u esa Rasulullohdan rivoyat qildi. Qarang, Rasulullohning hadisini aytish uchun duo qilayotgan bo'lsa ham roviylarni keltirib o'tyapti. Rasululloh dedilar, "Ma u Zamzam lima shuribala?" Rasululloh aytganlar, "Zamzam suvi nima uchun ichilsa, bas u shu narsa uchun. Shifo deb ichsiz, shifo, suv deb ichsiz, suv, ovqat deb ichsiz, ovqat. Zamzam suvi nima deb ichsa, o'shuning uchun" degan Rasululloh. "Men bu suvni u kunning chanqog'i uchun ichyapman" dedi. "Qiyomat kunining chanqog'i uchun ichyapman" dedi. Qarang, dunyoda katta ulkan ilmga erishdi. Qo'lida dunyosi juda ham katta bo'ldi. Dunyoda juda katta narsalarga erishdi. Endi suvni nima niyat qilib ichyapti? Qiyomat kuni chanqog'ini Alloh taolo u kishiga bermasligi uchun, qiyomatning chanqog'idan qutulishligi uchun. Abdulloh ibn Muborak Az-Zuhd nomli kitob yozdi. Bu insonning ruhoniyatini, qalbini tarbiya qiladigan ma'nodagi kitob edi. O'sha davrdagi ulamolar kitob yozsa, kitoblarini shogirdlariga o'qib berardi, ular yozib o'tirishar edi, tushunishmagan joyini bo'lsa sharhlab berar edi. Bu Zuhd Rasulullohning hayotidan, sahobalarning hayotidan juda ham bir ta'sirchan bo'lgan, insonning qalbiga bir ta'sir qiladigan qissalar bilan to'lgan edi. O'qib berardi-da, o'zi yig'lar edi. Shunday yig'lardiki, kitobni o'qishlikka quvvat yetmay to'xtab qolar edi. Shunda qattiq yig'lab qolganda bironta shogirdi jur'at qilib savol so'ra olmasdi. Ilmni ko'ring, ihsonni ko'ring, taqvoni ko'ring, kamtarlikni ko'ring, himmatni oliyligini ko'ring, qalbini yumshoqligini ko'ring, yana ko'z yoshlarini ko'ring. Agar o'lim haqida gapirsa, xuddi o'lgan odamdek bo'lib qolar edi. Abdulloh ibn Muborakni bir shogird aytadi. Mana endi u kishini jihodda qilgan ishlaridan. Shom yerlarida jihodda edik. Dushmanga ro'baro bo'ldik. Dushman tomondan bir pahlavon chiqdi-da, muborazani talab qildi. Yakka-makka olishgani bir odam chaqirdi. Musulmonlardan bir kishi chiqdi, Rumlik uni qatl qildi. Kuchli jangchi. Yana muboraza talab qildi. Yana bitta musulmon chiqdi, uni ham qatl qildi. Yana muboraza talab qildi, uchinchisi chiqdi, uni ham qatl qildi. Uchta odamni qatl qilib, muborazani yana talab qilib turibdi. Shunda musulmonlarning bahodirlardan, pahlavonlardan bittasi chiqdi, uni ham qatl qildi Rumlik. Yana muboraza deb turibdi. Musulmonlar xavotirga kirib qolishdi. Shunda yuzini niqob bilan to'sgan bir kishi chiqdi, u bilan olishdi, Rumlikni qatl qilishga muvaffaq bo'ldi. Shunda Rumliklardan bir to'p kishilar unga hujum qildi, boyaga musulmonga, yuzini to'sgan musulmonga. Ulardan 7tasini qatl qildi. Ular qaytib ketdi, so'ngra chodirga ketdi bu kishi. Qo'shinning amiri kelib, "Ana shu odamning kimligini menga bilib beringlar" dedi. Chodirni istab topib borishdi, u kishi Abdulloh ibn Muborak ekan. Musulmon odam mana bu dunyoda ishi, mana dinda ishi demaydi, teng ishi edi hammasini.
Ma kitap bitti kolada basa, gentel ikinci kolada bolada. Şuna kadar çünüşümüz kere İslam'da buradalar. Ben Abdullah İbn-i Mubarak'ı da kareyim. Kanaka sahada basa, şunda lider bol organiken, peş kadem. Takva, ilim, ihsan, kalbine bir yumuşaklığı, sahavat, sport ve cenk meydanı. Kareyler. Bana kanaka buluş gerek, ülkeler. Bana biz kimle organişimiz gerek, bana biz kim geri yaşımız gerek. Abdullah İbn-i Mubarak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ahl-i beytiga alohida bir ihtimam qilardi, hurmat qilardi. Banu Hashim urug'idan bo'lgan, payg'ambarimizning urug'idan bo'lgan bir kishi Ibn Muborakni majlisiga keldida, hadis eshitmoqchi bo'ldi. Aytdiki, odamlarni chiqarib olib, alohida o'zimga hadis aytib bersangiz dedi. Abdulloh ibn Muborak ko'nmadi. Hamma qatori eshitasiz dedi. Shunda boyagi Banu Hashimdan bo'lgan sharif kishi g'ulomiga tur, ketdi, yur. Bizga bu kishi hadis aytishni xolamayapti dedi, turib chiqib ketdi. Çıkıp ulağa gelip en de cilmakçı buludu. Abdullah ibn Mubarak yürüp vardı da ulağın ipiden şov aldı. Yani hıcalat bu gendik. Şimdi ne makul yapsız dedi. Hadis et bir desem buna madiz. Yani ulağın müşap burası mendi. Degende de etti ki men özümü nefsime siz için harkılı oramayın. Resulullah'ın hanıdanı da neken de bu kişi. Lekin Resulullah'ın hadisini harkımayım ben şikim geldi. Çünkü Resulullah'ın hadisi din ekele. Din. Dinni o'rgangan ekanda bu yerdagi boy ham, kambag'al ham, katta ham, kichik ham nima bo'ladi? Bir xil o'tirishlik kerak. Jabrol alayhissalomni payg'ambarimiz oldiga kelib, ilm talab qilganligini bilamiz. Odob bilan kelib, savollarni chiroyli so'raganligi. Abdulloh ibn Muborak yashagan davr, birodarlar, sahobalarning davriga yaqin edi. Bilasizlar, Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu, Muoviya ibn Abu Sufyon roziyallohu anhu lar ortasida fitnali kunlar bo'lgan. Zubayr ibn al-Avvom, Talha ibn Ubaydulloh, Oyisha onamiz roziyallohu anha, bularning ortasida fitnalar bo'lgan. Odamlar har xil gaplarni gapirishgan. Abdulloh ibn Muborakni mana shu haqida aytgan so'zi sahobalar orasida kechgan narsa fitna. Men ularni birontasini fitnachi demayman dedi. Chunki birodarlar, ularning hammasi Alloh ulardan rozi bo'lgan kishilar edi. Ularni fitna xil bo'lishi mumkin emas. Lekin xatolarga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin inson, ma'sum emas. Lekin nima bo'lganda ham bular yaxshilikni niyat qilishgan. Sahobalar haqida faqat yaxshi gapni gapiramiz. Mana shu tushuncha, mana shu e'tiqod Abdulloh ibn Muborakdan vorid bo'ldi va ummat orasida nima bo'ldi? Keng yoyildi, tarqaldi. Biz ham bu masalada tilimizni tiyishimiz kerak bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak aytadi. Taqvodor zotlar ham to'rtta narsadan omonda bo'la olmaydi. Eng taqvoli odam ham mana shu to'rtta narsadan xotirjam bo'la olmaydi. Birinchisi, o'tgan gunohlardan xotirjam bo'la olmaydi. Chunki Alloh ularni kechiradimi yo yuziga soladimi qiyomat kunida hech kim bundan xotirjam bo'la olmaydi. Ularni eslab, istig'for aytib, Alloh taolaga yolib borib turishlik kerak doimiy suratda. Ikkinchisi, qolgan umrida qanday halokat borligini hech kim bilmaydi. Kelajakda nima fitnalar turibdi, taqvoli odam ham bilmaydi. Alloh biladi, qalbi qaysi holatga ketadi bandani. Üçüncüsü, unga berilgan narsani fitna emasligini ham hech kim bilmaydi. Pul berdimi, ilim berdimi, quvvat berdimi, mansab berdimi, nima berdi? Shu bilan boshqalardan ko'tarilib turibsiz. Shu narsani fitna emasligini hech kim bilmaydi. Ehtimol bu istidrojdir. Ko'tarib yerga urishdir. To'rtinchisi, qalbni bir soatda o'zgarib, aynib qolmasligini ham hech kim bilmaydi. Hadisda aytilgandek, insonlarning qalblari Allohning barmoqlaridan ikkita barmoqning o'rtasida. Xohlagan tomoniga burib qo'yadi. Qalblarni burib qo'yuvchi bo'lgan Parvardigorim, qalbimni iymoningizda sobit qiling deb. Bilmaysiz ertaga qanday bo'lishingiz. Abdulloh ibn Muborakning hikmatlaridan. Bizning zamonimizga ukalar, ko'zimizni katta ochinglar, juda ham mos keladigan hikmatlar ekan. Mana shu gapni to'g'riligiga hujjat bormi, domla? Oyatmi, hadismi, diriyon ko'lar ham yo'q emas. Hujjat so'rayveradi ham yo'qqa. Akalar, ayrim narsalar hayot davomida ko'rilib, hikmat tariqasida, tajriba tariqasida haqiqatga aylanib qoladi. Masalan, 2-2-4 haqida Qur'onda oyat yo'q. Samolyotga chiqishlikka ruxsat bormi? Poyezd, telefon, soat. Tushunarlimi? Hujjat so'rayveradi ham yo'qqa. Ayrim narsalar hayotiy tajribadan kelib chiqib haqiqatga aylanib qoladi. Masalan, nazardan qolmadi deydi. Hujjat bormi bunga?
Abdullah ibn Mubarak aytadi. Kim ulamolarga bepisand bo'lsa, oxirati ketib qoladi. Kim amirlarga bepisand bo'lsa, dunyosi ketib qoladi. Kim birodarlariga bepisand bo'lsa, muruvati ketib qoladi. Akalar, ulamolarni yomon ko'rishlik besabab. Aqidaviy masala. Bir olimni aniq bir aybi uchun emas, besabab yomon ko'rayotganligingiz sizni iymondan chiqib ketishingizga sabab bo'ladi. Abdulloh ibn Muborak aytayapti. Ulamolarga bepisand bo'lmaylik ukalar. Tilimizni tiyaylik. Chunki uni yomonlamasa sizga hech qanday bir zarar yo'q. Lekin besabab yomon ko'rib yomonlab yurgan bo'lsa dindan ketib qolasiz.